Bo'ldi, ko'zimga ko'pik kirdi. Seni kerak, tez yechim bor. Man cho'milmayman, katta bo'lib o'zim cho'milaman. Ha. Aqllilik qilasan, manga yag'i. Qo'shma bu yoqqa kel. E, ketdik, onamadan sartaroshga pul olamizda, keyin kampirxonaga ketamiz. Давай. Ona, sartaroshga pul bering, sochimizni oldirib kelaylik. Qani, yurchi? Qani? Ha, zo'ropman, bu ikkalon bo'ldi-da. Ikkalang naqqa. Bu aytdi. Man sochim o'smagan ekan. Yuzingga nima qilgansan? Sut chechak kasal bo'limman. Yuqmaydimi? O'zi yuqmaydi dedi-da. Ertaga tomdan tashlasa, senlar ham tashlalaring, xo'p? Hazrati oliylari, iltimos, hujumni bekor U qiling. Hayimoso Jumong dadasi bo'ladi. Hayimoso jarlikdan yiqilib, lekin tirik qolgan bo'ladi. Keyin Aytma. U yerdagi tustog'i Kimmi bular? Aytmayman. Ya qiz bo'lmay o'le, shunaqa ham bitlaydimi? Bitillamay tur. Ana, man bitta o'ldirdim. Ana ham bitta. E, o'le, o'le. E, o'lmaydi-ku. Bu uyda qiz yo'q, molxona. Qilyapman-ku mana. Dong'alamay.